بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا نبينا وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم qaddidan qadri baland bo'lgan aziz yurtdoshlarim, hurmatli otaxonlar, onaxonlar, aka-uka, opa-singillar, vatandoshlar, mana shundoq bir ulug' kunga yetib keldik. So'zu bizni zulmatdan nurga aylanishimizga sabab bo'lgan, zalolatdan hidoyat bo'lishimizga sabab bo'lgan, xurofotdan haqiqatga aylanishimizga sabab bo'lgan sarvari koinot, oxir zamon payg'ambari, jami payg'ambarlarni hatmi kunandasi Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam tavallud topgan oylari hamda muborak jasadlari qabrga qo'yilgan Rabbiyul avval oyiga yetib kelganligimiz munosabati bilan muborakbod qilaman. Tarixi Muhammadiy kitobini mualliflari bo'lgan Alloh rahmat qilsin, alayhi rahma, Alixon To'rasog'uniy o'zlarini kitoblarining muqaddimasida bir narsani ta'kidlabdilarki, musulmonchilikni da'vo qilgan har bir inson, o'zini Muhammadga ummatman degan har bir inson to'rtta narsani tarixini bilishi shart. Shulardan birinchisi Qur'onni tarixini bilishimiz, ikkinchisi Ka'bani tarixini bilishimiz, uchinchisi Islomni tarixini bilishimiz, to'rtinchisi kishi o'zini ota-onasini qanday tanisa, payg'ambarni ham xuddi shunday tanishi, payg'ambarni ham tarixini xuddi shunday bilish kerak deb ta'kid qilgan ekanlar. Allohga hazar hazar shukrlar bo'lsin. Ana payg'ambarlarni o'qib o'rganadigan, tarixini biladigan kunlarga yetib keldik. O'tgan mustabid tuzum davrida, kommunistik mafkura o'zini siyosatini yurg'izgan davrlarda tilimiz chiqqanda Lenin deb chiqdi. Maktabga chiqqanimizda birinchi darsimiz Lenin darsi bo'ldi. Gorkiyni o'qidik, Pushkinni o'qidik. Lekin payg'ambarimiz kim? Payg'ambarimizni tarixlari qanaqa bo'lgan? Tavalludlari qanaqa bo'lgan? Vahiyni nozil bo'lishi qanaqa bo'lgan? Payg'ambarimizni boshlariga qanaqa sinovlar kelgan? Yonlaridagi sahobalar kimlar bo'lgan? Islomga ularni qilgan xizmatlari nimadan iborat edi? Bular to'g'risida o'sha paytlar ilm olish imkoniyati bo'lmadi. Ana endi kitoblar qo'limizga tegib, ijtimoiy tarmoqlarda bo'lsin, ahli ilm ulamolarimizning suhbatlarida bo'lsin, janob Rasulullohning siyratlari, axloq hamidalari to'g'risida bosib o'tgan hayot yo'llari, faoliyatlari, boshlariga kelgan og'ir sinoatlar to'g'risida o'qib o'rganish imkoniyati tug'ildi. Mana endi Rabbiyul avval oyiga yetib kelgan ekanmiz. O'zimizni, kanalimizni ijodkorlari nomidan, yurtimizdagi barcha imom xatiblarimiz nomidan yana sizlarni bir bor muborakbod qilib, mana shu Rabbiyul avval oyidan janob payg'ambarimizni siyratlariga bag'ishlangan mavruzalar masjidlarimizda bo'ladi. Navbatma-navbat mavludi barzanjiydan o'qiladi. O'zimizni tilimizda tarjima qilib, mavludlarni xalqqa tushuntiradigan imkoniyatlar bo'ladi albatta. Biz ham shu fursatni g'animat bilib, o'zimizni kanalimiz orqali har kuni sizlarni janob payg'ambarimizning siyratlariga bag'ishlangan lavhalardan bahramand qilishni maqsadga muvofiq deb topdik. Eshitganinglarda duoda bo'lasizlar degan umiddamiz. Bu Rabbiyul avval oyiga yetkazgan Rabbim kelasi shu oylarga ham hammamizni salomat yetkazsin. Yer yuzida Alloh tinchligini barqaror qilsin. Boshimizga kelgan bu sinovlar, bu og'ir kunlar, bu
vabolarini mana shundoq oylar, shu oylarda o'qiladigan mavludi shariflar, jamoat bo'lib qiladigan duolarimizni sharofati bilan boshimizdan daf bo'lishini Alloh o'zi nasib etsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.